Voy, Boburjon. Budilniging tinmay jiringlayapti. Turmaysanmi? Bo'ldi, hozir turyapman. Tura qol bolam. Choy tayyorlab qo'ydim. Choy ichib ketasan. Hop, ona, hop. Voy. Hech budilnik qo'ymasdi. Ne ertalabdan budilnik qo'yib qo'yibdi. Ha, tegishli ekanmi? Hech ham budilnik qo'ymasdi. Nimaga budilnik qo'yibdi? O'zi uxlab yotibdi. Budilnik? Hayotda qilmagan ishi. Tursa o'zingiz gaplashib qo'ying. Opa, Assalomu alaykum, onajon, yaxshi dam oldinglarmi? Ye o'g'lim, nonushta qil. Yo, sizlar bemalol, rahmat. Men ishxonada ichaman. Xabaring bormi? Vaqtli ketib kech keladi. Anu yomon bolalarga qo'shilib ketmadim ish qilib. Voy, bilmadim. Ha, siz kelganda yaxshilab gaplashing. Hop, gaplashaman. Yo'q, o'rtoq. E, do'stim. Kela oldingmi? Yaxshi dam oldingmi? Xudoga shukur. Ha, sovuqda nima qilarding? Kelib dam olsang bo'lmaydimi? Do'stim. Allohdan ertalabda so'rab chiqdim. Bugun ishimiz yaxshi bo'ladi, Xudo xolasa. Sovuqda yurmagin deyman-da do'stim, sog'liqqa ham qarash kerak. Uni buni qo'y, mashina keldi, yuyilib. Bo'ldi, hozir chiqaman. Aka, mashinangiz tayyor, Xudo xolasa, cho'tki. Qo'ldan kelgan. Mana sanga zo'r yurgan ish. Mana bunisidan olib qo'ya qol. Yo'q, aka, ko'p. Yo'q, yo'q, zo'r. Rahmat. Rahmat. Hop, kelib turing aka. Xo'p bo'ladi. Ha, oldim, do'stim. Ko'p berdi aka. Shunaqa yaxshi insonlar ham bor-da. Baraka topsinlar. Yur do'stim. Keling aka. Ishlayapsizlarmi? Mashina yuvish kerakmi aka? Mashinani yuvish kerak. Bo'ldi, yuboramiz. Bo'ldi aka. Onasi, bo'l. So'roq kiyinib ol, bir joyga borib kelamiz. Qayoqqa? Voy, ha, o'g'lingni ishxonasiga borib ko'rib kelamiz, ishdami yo'qmi? Bo'l tez. Hozir, hozir kiyinib oling. Hozir. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar aka? Mashinani yuvish kerakmi aka? Bobur bormi? Ha, Mana o'zim yuvib beraveraman. O, Boburni chaqirib ol. Sanga aytilgan ishqa bu vaqt yo'q. Bo'la qol. Bo'ladimi? Qora mashinada bolalar kelib boshqacha so'radi sani. Ha, bolalar o'rtoqlarim ular. O'rtoqlaringmi? Ya, do'stlarim, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchama. Bobur, So'msan aka? yaxshimisan? Charchamaysan. Charchamayapman. Rahmat, so'msizlar? Charchama. Nima qilyapsan, Bobur? Shu mashinam bor edi hozir. Ozgina ish qoluvdi. Tamom, ishga ketmoqchi edik. Yo'q, rahmat do'stim. Ishlashim kerak hozir. Ketdik, aytib kelamiz. Yo'q, mashina egasiga va'da berib qo'yganman. San de bo'pti, ishingni qil. Mayli, o'rtoq. Ish zo'r bo'ldi, do'stim, xudo Zo'r xolasa. aytdilar, do'stim. Mana bu pul saniki, mana bu maniki. Soat ham 2:30 bo'ldi, ketamiz a endi. Xudo xolasa. Bolalar ishlayapsizlarmi? Yo'q, yo'q, aka, bo'ldi, yopildik. Do'stim, sen boraver, men olaman. Ishlaymiz, aka, keling. Keling, mana shu mashinani bering. Onasi, shu yerdamikin? Nima to'g'ri keldikmi? Ha, yo'q, shu ishxonasi. Voy, ana, Boburjon. Voy, Voy, ona. Tavba. Ota, ona nima qilib yuribsizlar sovuqda? O'zingchi nima qilyapsan? Allamahal bo'ldi-ku, sovqotgandursan, yur uyga. Charchab ketgandursan bolam, yur uyga. Men ishlashdan to'xtamayman onajon. Qadamlaringiz Madinaga yetmaguncha. Men ishlashdan charchamayman dadajon. Siz Ka'bani ko'rib tavob qilmaguncha. Biringiz yoz, biringiz bahorim. Ko'ksimdagi jo'shurgan iftixorim. Farishtalarim, meni farishtalarim, qiyosi yo'q, tengi yo'q dil rishtalarim. Duolari go'zal duogo'ylarim, iforlari shirin rayhon bo'ylarim. Farishtalarim, meni farishtalarim, qiyosi yo'q, tengi yo'q dil rishtalarim. Duolari go'zal duogo'ylarim, iforlari shirin rayhon bo'ylarim.